Hayrat, svarkada ishlayapsan? Biroq indama. Baribir svarchilarda ekan. Svarchi bo'lish vobshe oson ekan. Qara, bugun shogird tushasan, ertaga usta bo'lasan, indinga gruppa yig'asan, uni ertasiga o'sha vohadan ishorib temirchilar tashab berasan, gruppa qilasan, undan keyin trekking bilasan. Mana svarchi so'zini ma'nosini nima qanday kelib chiqqanligini bilasanmi? Yo'q. Yer sharida O'zbekistondan birinchi bo'lib svarga qilgan odamning ismi Sarvar bo'ladi, uka. Uni ergalashib Sarvarchi deyishgan. Sarvarchi bo'lib svarchi bo'lib ketgan. Akalormay, biroz aka noshtasman, o'ldirib yuboraman hozir. Nima bu perchatka ikki xil? Biz ishda seniki meniki yo'q. Ishga shunday kelinadi. Kimni nimasi o'rgatib shat kiyib ketilaveradi. G'ayrat nosini otib ol. Ye. Nosim menda ekan, ma. Senlar ishing bor, yomon qiyin, metrga, santimetrga qo'yib yotishasan, ha? Hechchamda. Qadamimiz metr, qarichimiz santimetr, ko'z millimetr. Ustovi temirni ko'rinishi to'g'rimi? Ha, to'g'ri, bosor, zo'r. Bu temirchilardaqa, svarchilardaqa aqlli odam yo'q. Mana birontasi ishga deb telefon qiladi-yu. Siz qilgan ishingizni ko'raylik, rasmdan tashlang desa, shuni internetdan chiroyli rasmni oladi-da, so'rtayni, issiqxona, shunda tashlab yuboradi. Ye.